Qaytasiz? Mana buzovlarni bari toza ferminni jaydarin narxida beramiz. Telefon qilishsin, ikkilanmay shoshib kelishaversin, ustiga kelishsin. Konkret bo'lsa bo'lib ketishadi. Mana ular. Alaykum, assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Kanalimizning mehmonlar, xudo xohlasa akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz akalar. Bugunga sizlar kutgan, sizlar izlagan i narx arzonlardan salkam paltarishga buqachalardan yetib kelgan. Xudo xohlasa, mana bunaqa olaporoda deysizlarmi, eston deysizlarmi, hammasidan bor. Bular ma'lumotlarni Baxtiyar eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Suhrobjon. Chorva zamon. Ashadiy obunachilar. Xudo xohlasa kanalingizga yangimiz, bizni kanalim xudo xohlasa yangi, chiroyli qilib qo'llab-quvvatlab, подписка qilib, поделиться qilib, layklar bosib turishsa, Suhrobjon. Xudo xohlasa narxlar bori imkon qadar yengil qilib beramiz. Xudo xohlasa aka, eldan arzon bo'ladi, ha? Eldan emas, bozordan xudo xohlasa solishtirib, narx-navoni ko'rib telefon qilishaveradi. Hamma bop, hamma ham bop. Xudo xohlasa narxi arzon bo'lsa arzon deb yozib qo'yishadi. Xudo xohlasa akalar. Ha, bu qo'llar ko'rsating. Mana shu boshida ikkitasi poltarashga. Paltarashga qo'rqmasa ham tashlayveradi birisi. Xotirjam akalar. Yemga tashlashaveradi. Mana Sal qonqilab kirib qo'yib akalar. Bu videoda qanaqa chiqyapti bilmadim, ammo katta buqacha akalar, bola degan buqacha. Buqa ekan. Bo'ylari biri 18 ga olishaveradi, biri 18 kilosi, biri 18 ga olishaveradi ikkalasi, ha? Ikkovi ham rosa o'sha qo'rqmasdan yem to'kishaverar ekan-da aka. Ikkalasini ham menga tashlasa bo'laveradi, arziydi ikki buqa. Yashovliklar qanaqa ekan buni? 1,5 yashar. 1,5 yashar. Ha. Rosa yashiga yetibdi-da. Rosa yemni berib borsa bo'laveradi. Ikkalasi bir joyga. Ha, oldi qochdi qilmaymiz. Hop. Telefon qilishadi, ikkalasini 18 milliondan bir joyga bor ekan. 18 million so'mdan kami yerga o'tib berasiz aka. Kami xayriga chiroyli qilib o'tib beradi. Agar aytilayotgan narxlar muhim emas, telefon qilasiz akalar, ishlang bitadi. Aytganimiz bo'laversa unda Bo'lmaydi. boshqacha bo'lib ketadi. Allohning aytgani bo'ladi, xudo xohlasa. Kelishlar. Telefon qilishadi, ustiga kelsa ham chiroyli qilib o'tib beradi. Gap yo'q. Endi bu yerda mana birinchisi, Hop. Mana xoli ko'pidan kerak akalar. ikkinchisi. Ikkinchisi Shved originalida, ha? Originalda, mana. Akalar oq tumshuqlarga ahamiyat berasiz. Shoxi Oq ham tumshuq o'smaydi. bo'ladigan buqa ekan bular. Oq tumshuq, oq quloq xudo xohlasa. Bu ham tayyor ekan, pashta ekan. Molni boqishsa rahmatini aytishadi. Agar buni oyoq qo'llari, iliklari hamma yo'q to'la ekan. Uzunlig'i ham alohida yetib bor. Uzunliklari, ranglariga, i bo'ybastlariga. Orqa oyoqlari ham korpuslariga. Uchtasini bir joyga oldim deb telefon qilishsa, ikkilanmay cho'lasini bir joyga 18 milliondan chiroyli qilib qayerini qilib beradi. 18 million so'mga kamiga 18 million emas. Mana kanal Qo'lni bering. Telefon qilsa 17 million 500 dan bir joyga ket. Bab baraka. Kamiga yerga o'tib berasiz aka. Chiroyli qilib o'tib. Xudo xohlasa, akalar aytilayotgan narxlar muhim emas. Sizlar telefonni qilasizlar akalar, ishlaring bitadi akalar. Endi mana mol ham toza. Ranglari ham i oq tumshuqlardan akalar. O'ta o'zgacha ekan bu ham aka. Ha, molni xudo xohlasa toza fermadan chiqqan. Toza fermadan chiqqan akalar, buni oyoq qo'llari o'ta sifat narsa ekan. Mana o'zi yakka. Hop. Telefon qilishsa mana shuni o'zini 16 million emas, 15 million 500 ga xayriga o'tib beradi. Kamiga o'tib berasiz ha? Ey gap yo'q aka. 15 million 500 ming so'mga ammo bozorda arzon bo'ldi akalar. Dangal aytaverish kerak. Yerdan oyda bitta, ikkinchisi, ha? Mana uchinchisi bega o'tga var. Oqinga tushmaganda mana. Ha, hammasi yaylovda yurgan akalar. Sheyga kelib oqinga tushgan. Agar hamma mollar bu yerda sifatli, hammasi oq tumshuq bo'ladigan shvedlar ekan akalar. Bu to'qol ekan shekilli. Ha? To'qol zavodskiy to'qol. Akalar zavodskiy to'qoldan kerak, mana shunaqasi zo'ridan Kelajagi bor, xudo xohlasa naslga boqsa ham bo'laveradi. bo'laveradi, ha? Bo'ybastlari 1.5 anaqa, Ha, 1.5 ga olishaveradi. 1.5 plyusga Mayda akalar. mana bu birinchisi, bu ikkinchisi, ha? Hop, Mana bu uchinchisi. Bu ham orqaga tushmaydi, tushsa yo'q. hop. Uchtasi Uchtasi bir yerga. bir joyga telefon qilishsa mana ularni. Ha, bozorda ya boshqasini qo'liga tushib qolsa mana original balo battar deb turib Shu, ha? 16 million narx aytadi. Oyoq qo'li iliklari to'la ekan-da. Sutga to'ygan. Sutga to'ygan. Bu 16 million emas. Uchalasini bir joyga olishsa 15 million 500 dan telefon qilishsa. Kamiga yerga o'tib berasiz. Ha, o'tib beradi. Akalar, bular aka dastavkasi qayergacha bo'ladi? Dastavkasi Toshkentgacha yetkazib beramiz. Besplatmi? Ha, undan u yog'iga kelishgan holatda telefon qilishsa, xudo xohlasa ishlarni bitiramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. I Ha. vodiy bo'ylab besplatmi Toshkentgacha, undan u yog'iga kelishamiz. Kelishamiz. Endi mana egizaklarni ko'ring. Ko'rinib po'stira. O'ta bo'ladigan bo'lash narsalar ekan. To'qoladan akalar. Mana qilar, ikkalasi. Oyoq qo'l uzunliklariga i orqa korpuslarga ahamiyat berasizlar. Orqalari ham to'la ekan akalar. Quvvatchilikqa mana borib, ovulga baylab qo'yib, ishdan keyin kelib tomosha qiladiganda bular. Tanasi bo'ladigan buqachalar. I akalar to'qoladan ekan. Oxirida kalla qismini ham ko'rsatib qo'yamiz. Ikkitasi, mana uchinchisi. Uchinchisi, Uchtasi. uchtasi. Uchtasini. Bir yerga chiqaradigan akalarimizga. Ha, uchtasini mana beshtasi qilib. Ha, beshtasi ana. Maza qilib boqsin ha. Shu yerda bo'ladigan narsa ekan. Akalar, buni oyoq qo'llariga ahamiyat beringlar akalar. Buqomisan, buqo, hammasi. O'ta bo'lakcha narsa ekan aka, bu ham ha, orqa ko'rib, orqalari to'la ekan aka. Yemida erkin yurgan to'rson deydi, toza to'rson buqolar. To'rson originali mana shu ekan. Ha, beshtasi bir joyga, mana uni ham oldi qochdi qilmaymiz. 14 million 500 deyman dedim. 14 million 500 emas. 14 milliondan chiroyli qilib. Kamiga yerga o'tib berasiz ha. Akalar, qilamiz. 14 million emas. Qo'lni bering. Qo'lni beringchi ekan. Kanal yangisiz. Rivoj uchun. Uchun. O telefon qilishsa, duo qilib qo'yishsa 13 million 800. 13 million 800 akalar, ammo narxlar bozordan qaraganda ancha yangi turish kerak. 500 ming, 600 ming, 1 milliongacha arzon bo'lyapti. Bu оптом kelgan, arzon kelgan, arzon sotiladi akalar. Bizga arzon kelyapti, arzon sotamiz. Nima deydi hali? Kam-kam xo'ram hamisha. O'sha kam-kam qo'ram, hamisha qo'ram. Mana birinchisi. Hali aytadi, sekin yursang uzoqqa borasan. Anaqa degan gap akalar. Oz-oz qo'yiladi, uzoqqa boriladi xudo xolasa. Mana targ'il uchinchisi. Uchinchisi. Buni o'ta bo'lak narsa ekan, mana ham. Ha. Kalla boshlarga. Haligi deydi, Mickey Mouse. Mickey Mouse. Anaqasi. Mana to'rtinchisi. To'rttasi bir yerga. To'ralasi bir joyga. Mana ularni ham bitta bomba narxda beraymi? Bo'ylar bir puylis ha? 1 metrga olishaver. 95 ga ham olishaversin. 95 ga. Mana sifatiga, sortiga, Sifatiga, sortiga. И mana bunaqa Mickey Mouse'larga akalar. Toza ferminni to'ralasi. Narxini gapirasizmi? Narxini to'ralasini bir joyga oldim deb telefon qilishsa, mana ularni 13 millionga, 13 milliondan bir joyga beradi. 13 milliondan realni. Realni oldi qochtisi yo'q. Aka, ortiq Telefon qilishsa- tortishamanda 12 million 800 dan berishadi. Telefon qilsin, ishlar. Xo'p, bor ekan. Agar 12 million 800 ming so'mdan kamiga xeriga hamma narsasiga o'tib beriladi. Lekin xudo xolasa telefon qilishsa, kommentariyga chiroyli qilib iliq fikrlar yozib qo'yishadi. Arzon bo'lsa arzon deb yozib qo'yishadi. Shu akalar, ammo mol sifatlarga ko'chada ahamiyat berasizlar. O'ta bo'ladigan. Sortqa ishqibozlar bor. Sortga xumajinni zo'ridan boqaman degan aka ukalarimizga Toza Eston orqa gibrid. haligilarga ahamiyat berasizlar akalar. Toza Eston gibrid. Men sovunlarni ham ko'rsatib qo'yay. Ya sovun, oq sovunlardan kerak hamda akalar. O'ta bo'lakcha narsa ekan. Siyir qilgani ikkilanmay tavsiya qilinaveradi. Bir yil yetalab aka, xotirjam qo'ya qo'yishaveradi. Mana toza Eston gibrid mana. Ular buni заводской to'qol ekan. Shularga ahamiyat berasizlar. Manasi toza Shveddan. Toza shved и limuzindan kerak hamda akalar. Ikkalasini Bir yerga. siyir qilishga tavsiya qilaman mana ikkalasi. Ozgina yetalab iliq buqaga qo'yib olishsa juda Telefon qilishsan, mana ikkalasini bir joyga oldim deb yaxshi ishqibozchilikqa boqaman deyishsa, ikkalasini 22 millionga sunnatiga, xayriga, kamiga o'tadi. Hamma narsasi o'tib beriladi. Bunday qilib, qo'lni bering. Qo'lni birinchi aka. Ikkalasini bir joyga oldim deb telefon qilishsa, 21 millionga. Bob bor akalar, 21 million so'mga akalar kanal rivoji uchun arzon qo'yib berilyapti. Agar ustiga kelgan pulga 100 ming, 200 ming dumalasiga qo'yib berilyapti akalar. Bitta like bosib ko'rasizlar. O'ta to'la ekan aka, mana shular ham o'ta bo'ladigan narsalar. Bo'ladigan narsalar. Akalar, shu bilan videolarimizni yakun yasaymiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Bitta like bosib ko'rasizlar. Like bosish tekin.